Hurmatli YouTube do'stlar, yulduzlar hayoti va ularning hobbilari qolaversa, hali ochilmagan sirlar haqida bilishni istasangiz, u holda xuddi shu yo'nalishda o'z faoliyatini olib borayotgan Yulduzlar Show kanaliga obuna bo'ling. Kanal manzilini rolik ostida qoldiramiz. Mavzuni boshlamasdan oldin muhtaram muxlis, undagi ma'lumotlarni akademik Rustamjon Abdullayevning Fundamental Economic US saytidan olganimizni alohida eslatib o'tamiz. Sababi, rolikni oxiriga qadar tomosha qilib bo'lganingizdan keyin, buni siz qayerdan bilardingiz, bu o'ta xato ma'lumot degan so'zlarni kommentariyada yozadigan ayrim muxlislarimiz ma'lumotlarimiz manbasini bilishga to'la haqli degan qarorga keldik. Endi mavzuning o'zlari. Biz tarixiy va zamonaviy manbalarda aniqrog'i tojik so'zini kelib chiqishi bilan bog'liq bo'lgan internet tarmog'idagi ma'lumotlarni o'rganar ekanmiz. Rus tilida tojik deb ataladigan bu xalqning o'zini ona tilida tojik, o'zbek tilida esa tojik deb ataladigan xalqning asl nomi tazik deb yozilganiga va shunday talaffuz qilinib shunday atalganiga guvoh bo'lamiz. Xo'sh, bu tojik degan atamaning o'zi qayerdan paydo bo'lgan? Endi bu savolga birgalikda javob izlab ko'ramiz. Eron ensiklopediyasi deya nomlangan manbadan ma'lum bo'lishicha, diqqat bilan eshiting. Eronning sharqida tazik deb 8-asrda jihod bayrog'i ostida o'sha tazik deyilgan xalqning ustiga bostirib kelgan arab armiyasini atagan ekanlar. Biroq, O'rta Osiyoda bo'lgan arab musulmon istilosi hozirgi tilda esa fath davrida arab lashkarlari yonida ommaviy ravishda Fars, ya'ni Pers, Zagros va Xurosonlik islomni yangi qabul qilgan forsiy zabon aholi vakillari ham qatnashgan. Shuning uchun ham O'rta Osiyoning turk aholisi eronliklarning o'zidan ular arablarni tazik deb ataganlarini eshitib, ular bu atama bilan nafaqat arab istilochilarini balki ularga bu ishda yordam berib kelgan eronlik lashkarlarni ham shunday nom bilan atay boshlaganlar. Bu fikrning asosli ekanligini turk xalqlarining arab istilochilariga qarshi mukanna boshchiligidagi milliy ozodlik harakati bilan bog'liq tarixiy haqiqat to'liq isbotlashi mumkin. Chunki bu xalq harakatida tabiiy ravishda arab millatiga mansub bo'lgan taziklar ishtirok etmaganlar. Shuningdek, ularning arab lashkarlari safida yordamchi sifatida mavjud bo'lgan eronlik malaylari faqatgina turk xalqlarining bu milliy ozodlik harakatini bostirishdagina qatnashgan xolos. Shuning uchun ham taziklarning boshqa istilochilari, ular hattoki Buxoroda 892-yildan 999-yilga qadar hukmronlik qilgan somoniylar bo'ladimi yoki boshqalar bo'ladimi, bu vahshiyona ishning asl mohiyatini o'zgartira olmaydi. Biroq, yuqorida nomi tilga olingan Eron manbasida, ya'ni Eron ensiklopediyasida ko'rsatilishicha, arablarga berilgan tazik degan nomning o'zgarishiga, buni qarangki, Chig'atoy tili deb atalgan eski o'zbek tili sabab bo'lgan ekan. Negaki, O'rta Osiyoni Mo'g'ul istilosi davrida Chig'atoy ulusining davlat tili bo'lgan bu tilda gaplashgan bizning ajdodlarimiz Z harfini talaffuz qila olmay, uning o'rniga J harfini talaffuz qilganlar. Shuning uchun ham ular taziklarni hozirgidek tojiklar deb ataganlar. Xuddi shu sababli ham J harfiga D harfini qo'shib talaffuz qiluvchi ruslar ularning nomini o'zbeklardan eshitib tajiki deb talaffuz qilishgan va shunday yoza boshlashgan. Hozirgi tojiklar o'zlarining dastlab tazik deb atalgan nomlarini O'rta Osiyoni istilo etgan arab lashkarlari tarkibidagi jangchilar sifatida olgan bo'lsalar-da, ular faqat Eron davlatlarining harbiy zodagonlari bo'lgan. Ular juda ham oddiy sababga ko'ra hattoki taziklar bo'lib ham hisoblanmaydilar. Chunki bizning turk xalqlarimiz tazik deb shu joyiga e'tibor bering. Hozirgi zamonda o'zlarini tojik deb atovchi forsiy zabon xalqning ajdodlarini emas, balki bizning yerlarimizni 8-asrda istilo etgan va ularning qurolli kuchlariga yordam berish orqali qo'shilib kelgan Fars, ya'ni Pers, Zagros va Xurosonlik Eroniy qabilalar vakillariga ega bo'lgan arablarning lashkarlarini ataganlar.
bu Eroniy kabilalarning vakillarini esa o'sha joylardan arablar o'z qurolli kuchlari safiga Turkistonni zab etish uchun Eronni o'zini istilo qilgach o'zlariga jalb etganlar, aniqrog'i qo'shib olganlar. Demak, zamonaviy Tojikistonning asosiy millati bo'lgan tojiklar bu o'sha 8-asrda O'rta Osiyoga arab istilochilari bilan birga kirib kelgan, bu diyorni zabt etishda yoki fath etishda yordam berib, shu yerlarda qolib ketgan eronliklarning avlodlaridir. Akademik Rustamjon Abdullayevning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, 1929-yili Tojikiston Avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasi Sovet Ittifoqining ittifoqdosh respublikasi bo'lmish O'zbekiston SSR tarkibidan xuddi shunga o'xshash maqomga ega bo'lib, ya'ni Tojikiston SSR sifatida ajralib chiqqunga qadar bu rad etib bo'lmaydigan fakt. Insoniyat tarixida hech qachon na Tojikiston va na Tojikiston yoki Tojikiya nomi ostida hech qanday tojik davlati bo'lgan emas. Shunday ekan, Samarqand va Buxoro kabi buyuk shaharlarimiz tarkibiga kirgan hech qanday tojik davlati ham insoniyat tarixida hech qachon bo'lgan emas. Akademik Rustamjon Abdullayev o'zining bu tarixiy bayonoti bilan bugungi kunga qadar dunyoning turli burchaklarida Buxoro va Samarqand tojiklarniki bo'lgan degan iddaoga to'liq, faktli va o'zgartirib bo'lmaydigan qilib javob bera olgan desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz bizningcha. Endi shu o'rinda oriylar haqida hali to bugungi kunga qadar ko'pchilik muxlislarimizni o'ylantirib keladigan, qolaversa beto'xtov tortishuvlarga sabab bo'ladigan savolga aniq faktli javob berib o'tamiz. Qadimgi zardo'shtiylarning muqaddas kitobi sanalgan Avestoda oriylar yashaydigan yurt Arianam Vayje nomi bilan juda ko'p bora tilga olinadi. Qadimgi oriylar istiqomat qiladigan yurt sanalgan Arianam Vayje, buni endi yozib qo'ying, Garvard universitetining professori, hindshunos olim Michael Witzelning fikriga ko'ra, hozirgi Xorazm hududiga to'g'ri keladi. Boshqa bir tarixshunos olimlar, Bohram Faraqvashi va Nosir Humoyinlarning tadqiqotlari ham oriylar yurti bo'lmish Arianam Vayjeni aynan Xorazm hududida bo'lganini ko'rsatadi. Sovet Ittifoqining eng ko'zga ko'ringan sharqshunos olimlaridan biri bo'lgan Izrail Braginskining qaydlariga ko'ra, Avestoda oriylar mamlakati deb atalgan Arianam Vayje Amu daryoning sohilida, Xorazmda bo'lgan. Rolik nihoyasiga yetmasdan turib, yashin tezligida turli ko'rinishdagi sharh yozadigan muxlislarimizga yana bir bor eslatib o'tamiz. Rolikdagi ma'lumotlarni akademik, ha, noto'g'ri eshitmadingiz. Doktor emas, fan nomzodi emas, akademik Rustamjon Abdullayevning Fundamental Economic US saytidagi maqolasidan oldik. Umid qilamizki, rolik orqali siz uchun faqat kerakli va yangi ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan turfa ma'lumotlar hali oldinda.